Assalomu alaykum qadrli YouTube platformasi a'zolari, shu bilan birgalikda kuzatuvchilarimiz. Bugungi darsimiz aksiyalarni fundamental narxini aniqlashga qaratilgan. Har bir aksiyaning o'zining ikki xil turdagi narxlari mavjud. Bular birinchisi bozor narxlari bo'lsa, ikkinchi turdagisi fundamental narxlari bo'ladi. Aksiyalarni odatda bozor narxlari fundamental narxlaridan farqli bo'ladi. Bunga ko'plab sabablar, korxonaga taalluqli yangiliklar, moliyaviy ko'rsatkichlari, bozordagi investorlarning optimizmi juda ham muhim hisoblanadi. Optimizm va pessimistik qarashlari aksiyalarning narxini o'zgarishiga sabab bo'ladi. Lekin umuman olganda, nazariya bo'yicha korxonaning aksiyalarining narxi doim bozor narxi, fundamental narxiga qarab intiladi. Kelgusida fundamental narx qaysi ko'rinishda bo'lsa, uzoq muddatli sarmoyalarda aksiyalarning bozor narxi fundamental narxiga yetishini ko'plab nazariyalar buni isbotini ko'rsatgan. Bugungi darsimizda qanday qilib fundamental aksiyaning narxini hisoblab chiqishni ko'rsatib o'taman. Fundamental narxlarni hisoblashda turli xil usullar qo'llaniladi. Hozir mana bu yerda tekstimiz mavjud. Mana aytib o'tganimdek, har bir aksiyaning bozor narxi va fundamental asr narxi mavjud. Bozor narxi turli faktorlarga ko'ra fundamental narxdan qimmat yoki arzon bo'lishi mumkin. Bunda fundamental narxdan arzon bo'lgan aksiyalar diskont narxlarda savdo qilinayotganligini anglatadi. Agar aksiyaning bozor narxi fundamentaldan arzon bo'ladigan bo'lsa, bu aksionerlarga yoki investorlarga ushbu aksiyani xarid qilish uchun bitta signal vazifasini o'taydi. Lekin fundamental narxidan aksiyaning narxi qimmatlashib ketadigan bo'lsa, unda bu aksiyalarga oshiqcha baho berilganligini yoki ingliz tilida overvalued stocks deyiladi. O'zbek tilida o'sha oshiqcha baholanib yuborilgan aksiyalar deb nomlanadi. Ushbu aksiyalar kelgusida uzoq muddatlida baribir o'zining fundamental narxiga qaytib kelishi kutiladi. Aksiyalarning fundamental narxini aniqlashning turli xil usullari bor. Masalan, eng keng tarqalgan usullardan biri bu DCF, ya'ni discounted cash flow analysis deyiladi. O'zbek tilida pul oqimini diskontlash metodi. Ikkinchi uslubi relative valuation deyiladi, nisbiy baholash, va bugungi darsimizda ko'rsatadigan baholash uslubimiz esa Graham valuation deyiladi. Graham uslubiga ko'ra fundamental aksiyalarni baholash. Graham nomi bu o'zi Benjamin Grahamga tegishli. Benjamin Graham mana shu Amerika fond bozoridagi necha yillardan beri fundamental barqaror korxonalarni baholash uslubini ishlab chiqqan ushbu sohaning otasi hisoblanadi. Yana bir taraflama, agar shu videoni ko'rib turgan barcha insonlar xabar bo'lsa kerak, Warren Buffett haqida, Warren Buffettning ustozi hisoblanadi. Mana shu Benjamin Grahamning formulalarga asoslanib bugun sizlarga bir uslubida fundamental aksiyaning narxini hisoblashni o'rgatib ketaman. Fundamental narx ham moliyaviy hisobotlarga qarab o'zgarib turadi. Ya'ni bilib qo'ying, fundamental narx bu doimo bir xil bo'lmaydi. Korxonaning moliyaviy hisobotlarining o'zgarishi, korxonada savdo tushumlarining oshishi, shu bilan birgalikda mijozlar sonining oshishiga qarab turib, korxonaning fundamental narxi ham har choraklikda e'lon qilib borilayotgan ma'lumotlarga asoslanib o'zgarib boriladi. Va kelgusida agar korxona moliyaviy tomonlama yaxshi barqaror faoliyat olib borsa, fundamental narx ham o'sishda o'suvchan trendga kirib davom ettiradi. Fundamental narxga yaqin va arzon yurgan korxonalarni aniqlash uchun biz bu videoda Finviz saytidan foydalanamiz va shu bilan birgalikda finviz.com saytini ochishdan oldin sizlarga ushbu baholashni amalga oshirish uchun formulasini taqdim etaman. Juda ham bir oson formula. Mana bu Graham bo'yicha aksiyalarni fundamental narxini hisoblash formulasi. Ildiz ostida 15 ni ko'paytiramiz 1.5, buni ko'paytiramiz ingliz tilida yozilganlarni tarjima qilib ketaman. Net income'ni shares outstandingga bo'lamiz. Ya'ni net income degani korxonaning o'sha yilgi moliyaviy hisobotlarini, fiskalni yerini tugaganda moliyaviy hisobotlarini sof foydasini jami muomaladagi aksiyalarga bo'lganimizda va buni ko'paytiramiz aksiyaning jami kapitalini jami muomaladagi aksiyalarga bo'lishiga teng bo'ladi. Sizga qaysidir taraflama qiyin tuyulishi mumkin, lekin hozir finviz.com saytidan foydalanib turib, bu hisob-kitoblarni amalga oshirmasdan turib, mana shu Excelni agar sizda bo'ladigan bo'lsa, qo'lingizda o'zingiz bemalol avtomatik hisoblash usullarini ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda mana formulani ko'rib oldingiz. Mana bu yerda formula Excelni yacheykalariga har bir bo'limiga kiritib chiqilgan. Bu avtomatlashtirilgan. Bu degani, ya'ni hozir biz ma'lumotlar kiritadigan bo'lsak, kerakli ma'lumotlarni mana shu narxlarda o'zi asl narxini chiqarib beradigan holat kelgan. Mana hozir boshlaymiz. Finviz.com saytiga kirib, birinchi o'rinda fundamental
yaxshi korxonalarni, moliyaviy barqaror korxonalarni aniqlab olishni ko'rsatib o'taman. Birinchi o'rinda screener bo'limiga kiramiz. Screener bo'limiga kirganimizdan so'ng bu aksiyalarni mana 8248 ta aksiyaning ichidan bizga fundamental baquvvat bo'lgan va shu bilan birgalikda ushbu korxonalar kelgusida yuqori o'sish ko'rsatishlarini ko'rsatadigan va fundamental narxiga hozirgi aksiyaning joriy narxi deyarli bir xil yoki undan arzon baholangan aksiyalarni topishni ko'rsataman. Buning uchun sizga fundamental degan bo'limi kerak bo'ladi. Fundamental bo'limiga kiramiz va undan so'ng sizga ikkitagina multiplikatorlar deyiladi. Multiplikatorlar mana bu moliyaviy ko'rsatkichlar, o'shalarga kriteriya qo'yishingiz kerak bo'ladi. PE nisbati bo'yicha price to earnings deyiladi, ya'ni sof foydani aksiyaning narxiga qarab nisbatini olinadi. Bu bizda under 10 deb belgilaymiz. Ya'ni 10 dan kichkina bo'lgan qiymat bo'lishi kerak. Keyingisi esa PB nisbati, buni nisbatda ham 10 dan kichkina deb belgilaymiz. Ko'rib turganingizdek, 8248 ta aksiyaning ichidan 617 ta aksiya bizning mana shu ikkita kriteriyamizga mos bo'lgan aksiyalar hisoblanadi. Ko'rib turganingizdek, mana aksiyalarning listi berilgan, bizda 618 ta ro'yxatdagi aksiyalar mavjud. Mana bu yerda qaysi davlatga tegishliligi, bu yerda sanoatlari va qaysi sektorga, 11 ta sektordan qaysi bir sektorga tegishliligi ko'rsatilgan. Shariatimizga muvofiq bo'lish uchun moliyaviy sektorga tegishli bo'lgan aksiyalarni tahlil qilmaslikka harakat qilamiz va mana bu sektordagi aksiyalar bizning hozirgi e'tiborimizdan chetda qoladi. Keling, endi mana bu korxonalarni qanday qilib fundamental tahlilni amalga oshirishni bir aksiyalar bilan misolda ko'rsatib o'taman. Mana Excelga kiramiz. Excelga kirganimizda ko'rib turibsiz, aksiya tikeri AN ekan. Xuddi shunday hozir brauzerga kiramizda, finviz.com saytiga kirib, AN tikeri ostidagi aksiyani qidirib topamiz. Mana AutoNation, ya'ni korxonaning nomi AutoNation ekan. Avtomobillarning dillerlik bilan shug'ullanar ekan. O'sha katta-katta yirik hajmdagi avtomobillar va yengil hajmdagi avtomobillar dillerligi bilan shug'ullanar ekan. Mana bu korxonaning bizga mana bu qismida moliyaviy ma'lumotlari kelib chiqadi. Xuddi shu moliyaviy ma'lumotlaridan bizga Graham usulida fundamental narxini aniqlashdi. Ikkitagina ko'rsatkich kerak bo'ladi. Bu earnings per share, EPS deyiladi. EPS mana o'zbek tilida o'qiydigan bo'lsangiz, EPS TTM va book chiziqcha share, ya'ni book share, book value per share degan ma'noni anglatadi. Mana shu ikkita ko'rsatkich kerak bo'ladi. Eslab qolishingiz mumkin. Mana shu ikkita ko'rsatkichi. Hozirgi 3 sentyabr holatiga ko'ra aksiyaning joriy narxi 107 dollar 48 sentga baholangan. Endi qani ko'ramiz sizlar bilan hisoblab chiqish orqali buning fundamental narxi qanchaligini. Birinchi o'rinda EPS ni 11.46 degani yozamiz. Mana korxonaning o'zi aksiya tikeri yozilgan, tashkilot nomi yozilgan, AutoNation, sanoat avtomobil dillerligi deb yozilgan, joriy narxi ham yozilgan. Mana yozib qo'yganmiz, hozir boshqa aksiya bilan ham ko'rsataman. EPS ni bu yerga joylashtiramiz. Mana 11.46 edi. 11.46 deb yozamiz. Yozilgan bo'lsa ham sizning oldingizda ko'rsatib o'taman. 11.46. Keyingi ma'lumotimiz book value per share 36.21 deb yozamiz. 36.21 va yozganingizdan keyin mana asl narxi kelib chiqadi. Hozir yana bitta aksiya bilan ko'rsatib o'taman. Asl narxi bilan joriy narxini tafovutini ko'ring. Asl narxi, ya'ni fundamental narxi joriy narxidan arzon baholangan. Bu degani hozirgi aksiyaning narxi qimmat baholanganligini va oshiqcha baholanib yuborganligi uchun overvalued bo'lganligi uchun biz aksiyaning asl narxiga tushgangacha kutib turib, asl narxidan ham 20% yana ham narx tushgandan keyin sotib olsak, shu holatda biz arzon sotib olgan hisoblanamiz. Tushuntira oldimmi? Ya'ni doim investor sifatida siz uzoq muddatga sarmoya kiritayotgan bo'lsangiz, o'zining fundamental narxidan arzon baholangan aksiyalarni sotib olishga harakat qilishingiz kerak. Fundamental holatga ega bo'lgan aksiyalarni faqat. Ketdi, endi hozir boshqa ma'lumotlarni ko'rsataman. Endi bu yerda qarang, narx orasidagi tafovut degan bo'lim bu o'sha joriy narx bilan asl narxning o'rtasidagi farqni ko'rsatadi. -10% ga teng. Xavfsiz narx xaridi, ya'ni bu margin of safety deyiladi ingliz tilida, o'zbek tilida esa doim asl narxidan 20% arzon sotib olish kerak. Agar 20% arzon bo'lmasa, bu yerga condition qo'yilgan, ya'ni shart qo'yilgan, if shartlari, agar 20% dan arzon bo'lmasa, asl narxidan sotib olmaslik, agar arzon bo'lib aylansa, sotib olish kerakligini anglatadi. Ya'niki, misol uchun, agar joriy narxi, kelinglar mana ko'rsatib o'taman, misolda 70 dollarga tushadigan bo'lsa, agar narxi, mana buyga o'zgaradi, ko'rdingiz avtomatik. 70 dollarga tushsa, korxona asl narxidan, fundamental narxidan
arzon baholanganligi uchun sotib olishni tavsiyasini beradi. Bu juda ham muhim bo'lgan investorlar uchun mana shu aksiyalar bozorini o'rganayotgan paytingizda, fond bozorini, Amerika fond bozorini o'rganayotgan paytingizda mana shu dars siz uchun juda ham muhim hisoblanadi. Joriy narxi bilan asl narxini, fundamental narxini farqiga borish uchun. Agar bu video sizga yoqqan bo'ladigan bo'lsa, davomi ham bor. Do'stlaringiz bilan ulashishingiz ham mumkin. Bu formulani yana bir ko'rsatib o'taman, ya'ni tushuntirib o'taman, nimaga asoslanib o'zi fundamental narx chiqariladi. Korxonaning moliyaviy holati, ya'ni korxonaning o'sha topayotgan daromadi, jami kapitallari korxonaning asl narxini, ya'ni har bir narsani bahosi bo'lgandek, korxonaning bahosini chiqarib berishga, asl bahosini chiqarib berishga mo'ljallangan formula hisoblanadi. Ushbu formula Benjamin Graham tomonidan yaratilgan bo'lib, uning nazariyasi bo'yicha mana shu formulaga tushgan aksiyalar asl narxiga ko'ra, ya'ni eng maksimum qiymatida baholanganini ko'rsatadi. Ya'ni shu qiymat mana shu aksiya uchun hozirgi damda, ya'ni oxirgi choragidagi ma'lumotlarga ko'ra mana shu narxdan qimmat bo'lmasligini ko'rsatadi, ya'ni fundamental narxdan qimmat bo'lmasligini. Keling, boshqa aksiya bilan bir misolda ko'rib o'tamiz. Biz screenerga qaytamiz, haligi saralagan aksiyalarimiz qatoriga va moliyaviy tashkilotlardan tashqari bo'lgan yaxshi bir korxona, masalan, 3-uchinchi korxonani tanlab olamiz. Ko'rib turganingizdek, aksiyaning tikeri 2ta A, ya'ni AAAW deyiladi, ya'ni AA inglizcha VV harflaridan iborat. Bu aksiyaning tikerini bu yerga kiritamiz. Korxonaning nomini yozamiz. Korxonaning nomi Atlas Air Worldwide Holdings, ya'ni Atlas Air deb yozib qo'yamiz, deylar, qisqarma ko'rinishda. Vaqt tejashligi uchun. Keyingisi esa Airports Air Services, ya'ni aeroportlarga xizmat ko'rsatish. Ko'rsatish sanoati ekan. Aksiyaning joriy narxi qancha ekan? Mana biz ko'ramiz, tekshiramiz. Aksiyaning joriy narxi 73.90 dollarga baholangan. Mana yozdik. Keyingi ma'lumotimiz EPS ma'lumotlarini olamiz. Mana EPS ma'lumot turibdi 15.94. 15.94 da bu yerga yozamiz. 15.94 yozdik, ko'rib turganingizdek. Keyingisi esa book value per share, ya'ni mana bu formulani ikkinchi qismiga keldik. Bu qismi EPS edi, bu qismi esa mana bu qismga yoziladi. Book value bu yerga yozamiz. Book value per share edi 86.07. 86.07 ni yozdik. Mana kiritganimizdan so'ng endi e'tibor beringlar, mana Excelda shunaqa funksiyasi bor, shunchaki mana bu yerga tushirsangiz, bu Excelda hozir qayerdan ko'chirib olishni aytaman. Aksiyaning fundamental narxini ko'rsatib turibdi. 175 u 70 dollarga baholanganligini. 175 u 70 dollarga asl narxligini ko'rsatib turgandan so'ng, endi mana bu yerda xuddi shu usulni amalga oshirasiz. Narx orasidagi tafovutni. 137 u 75% narx orasidagi tafovut bor. Mana buni o'zgartirib qo'yamiz o'zini joriy narxiga. Mana ko'rib turibsiz. Endi mana bu funksiyani ham pastga tushiradigan bo'lsak, bayga chiqadi. Bu nima degani? Aksiyaning fundamental narxi 175 u 70 dollarga baholanganligini, joriy narxi esa 73.9 dollarga, ya'niki korxona fundamental narxidan arzon baholanganligini va investorlar uchun bu bayga signal, ya'ni sotib olish uchun motivatsiya bo'lishini, sotib olish uchun bir qarorlarni amalga oshirish uchun qarorlardan biriga aylanishiga xizmat ko'rsatadi. Qadrli YouTube sahifasi a'zolari, siz ham o'zingiz bemalol mana shu kriteriyalarga asoslangan aksiyalarni aniqlab turib, hozir ko'rsatgan kriteriyalarimga bo'yicha 637 aksiyalarning ichidan eng arzon bo'lgan va xuddi shu RW ga o'xshash ko'rinishdagi Air Atlas korxonasiga o'xshash bo'lgan 100%, 120% dan katta tafovutga ega bo'lgan, ya'ni ijobiy tafovutga ega bo'lgan aksiyalarni ko'z ostingizga olib, ro'yxatni shakllantirib, sotib olishni maslahat beramiz va shu sizni kelgusidagi faoliyatingizda asosiy qaror qabul qilish bir instrumentlaringizga aylanishidan umidvor bo'lamiz. Qadrli YouTube sahifasi a'zolari, agar sizga mana shu Excel fayl kerak bo'ladigan bo'lsa, ushbu videoning quyi qismidagi kommentlarda, izohlarda Telegram sahifasidan ko'chirib olish uchun havolasini taqdim etamiz. Shu bilan birgalikda, agar siz hozirda o'zida bu faylni yuklab olmoqchi bo'lsangiz, Telegramdan qidiruv orqali mana bu kanaldan, ya'ni Optimus Invest US kanali orqali shu kanalda qidiruvga bersangiz chiqadi. Shu kanalni o'zida ham yuklab olishingiz mumkin. Mana shu kanalga joylangan. Qadrli kuzatuvchilar, agar sizga aksiyalar bozori qiziq bo'lsa va shu bilan birgalikda turli xil aksiyalarni kandidatlariga
kandidatlarga signallarni olishni xohlasangiz, bizning bepul Telegram kanalimiz mavjud. O'sha kanalda doimiy signallar yuborib turiladi. Shu bilan birgalikda fond bozoriga taalluqli bo'lgan o'zbek tilidagi maqolalar ham joylab boriladi. Ushbu sohani professional tarzda o'rganishni xohlasangiz, onlayn intensiv kurslarimizni ham tavsiya qilamiz. Ushbu kurslarimizda sohaning eng fundamental va texnik tahlillarining xalqaro darajadagi bilimlari, shu bilan birgalikda algoritmik signallar bilan savdo qilish, telefoningizga, ya'ni telefon qurilmangizga qaysi aksiyani xarid qilish va qaysi narxlarda sotish bo'yicha algoritmlarni o'rnatish bo'yicha kurslarimiz mavjud. Ushbu kurslarimiz haqidagi ma'lumot ham ushbu videoning quyi havolasida yoki mana bu ko'rib turgan Telegram sahifangizda taqdim etilgan. E'tiboringiz uchun rahmat. Sog' bo'ling.